Bi aka, Ahad qayim kelibdi. Chaqir. Salom alaykum, bi aka. Kirsam bo'lami? Ke, o'tir. Qalaysiz, bi aka? Sog'ingiz yaxshimi? Mahalladagi bolalar bilan daga-daga o'ynab yuribsizmi? Yaxshi, rahmat. O'zing qalaysan? Xudoga shukr, akajon. Mana o'zbek kinosini yeri bilan bitta qilib yuribman-da. Bo'ladigan gapni gaplashaylik. Nima ishing bor edi? Voy, darrov siz asta, akajon. Ochig'ini aytaveraymi? Yetaver. Shu desangiz, bekajon, O'zbekistondagi hamma blogerlarni yo'qib tashlasangiz, 1 milliard so'm berardim. Chunki ular meni xalqqa sharmanda qilyaptilar, ustimdan rosa kulyaptilar. Axir menda ham izzat nafs bor-ku, bekajon, izzat nafs bor-ku. Sanda izzat nafs bor ekanmi? Ha? Unaqa demang, bekajon. Zato sariq sochim bor, uni ustiga tilim ham bor, ya-ya-ya deb sayraydigan. O'sher! Bu kuningdan o'lganing yaxshi emasmi? Qanjot, qanjot.